Shavvozbek. To'g'ri aytmasmiz bu safar. Dadalar qani? Aka bu yoqqa keling. Qanilar dadalar? Mana shu. Sal davrani keyin o'zingiz chiqib keldingiz, bu yoqqa yaqinroq keling, aka. Boya aytgan gapimiz, boya mehmonlar bilan ovora bo'lyapti. Shavvozjonning nomidan tashkil aytib beraman sizga. Qarindoshlar bilan bir portatasiz. Bu qo'shiqni kelasi yil Xalqlar do'stligi san'at-saroyida noyabr oyida 2 kun konsertim, o'sha konsertda aytaman deb niyat qilganman. Menga nasib qilmadi, dadam eshitmadilar bu ashulani. O'tib ketganlar. Shavvozjonga o'xshagan otasi ham, onasi ham hayot to'la to'kis yigitlar uchun yozilgan. Dadalarning eng zo'ri dadam degan. Shavvozjon nechinchisiz? 2000 mi? Bugun faqat 2000 dan tepalantirga boryapmiz. Ko'rjo'rlar sizlar ham yondirasizlar. Bugun mana o'rtoqlaringiz pul qistiraman, akamni to'yda yondiraman deb kelgan. Bitta qarsak bo'lsin. Dadalarning eng zo'ri dadam, onajoningiz ham taklif qilasiz. To'laylar, qani marhamat. Hay, o'ma! To'ylar boray bo'lsin. Qarindoshlar bilan. Men uchun bu dunyoda hammadan zo'rsiz dadam. Shukr deyman baxtimga, yaxshiyam borsiz dadam. Bahorim bor, ishim yo'q, g'amlar bilan ishim yo'q. Sizdan yaqin kishim yo'q, yaxshiyam borsiz dadam. Dadalarning zo'risiz dadam, hayotimning nurisiz dadam. Siz borsizki ulg'ayib o'sdim, jon dadam, mehribon dadam. Dadalarning zo'risiz dadam, hayotimning nurisiz dadam. Siz borsizki mag'rur elaman, jon dadam, mehribon dadam. To'ylar boray bo'lsin. Yashay! Qarindoshlar bo'shashmaysizlar. Yilmadim, sinmadim, odamlarga kulmadim. Yo'q qadringiz bilmadim, yaxshiyam borsiz dadam. Meni sizdek kimlar, omadim lekin bilar. Borligimga sababchiman, yaxshiyam bor.